Bugun qo'limdan kelgancha hamma plan qilgan ishlarimga soat-soatida ulgurishim uchun kechasi uxlamaslikni tanladimu suyuq ovqat bilan salatda harakatini boshlavordim. Sababi bugun Qurbon O'zi hayit 12:30 ayyomi. Qizli uyimdan keldim. Kelinimiz hayit ayyomi qiladilar. Hamma uylarga joy qilib, yig'ishib, terishib, endi yana 6da qaytib ketib, borib o'choq qozonida chiroyli qilib mastava solib beraman deb aytib qo'yganman. Albatta, xo'jayindan ham ruxsat olish kerak va ularni ham ko'ngllarini olish kerak. O'shaning uchun yaxshi ko'radigan qovurma sho'rvalari bilan olivye salatini qilib qo'ydim. Keyin bo'lsa ko'chalarni sipirib tozalab, hamma qatori suvlarini sepib qo'ydim. O'zi har doim hayit ayyomida issiqqina somsa ham pishgan bo'lardi, lekin rostini aytaman, bu safar somsa qilishga umuman ulgurmadim. Lekin ko'chalarim, hovlilarim, uylarni tozalab oldim. Yaxshi ham shu Vileda shvabram bor. Tezgina va osongina yangi мочалка sida romlarni ham, darvozalarni ham top-toza qilib artib, ishlarimni tezgina O'zi tugatib aslida oldim. Bugungi reelsim qiziqarli bo'ladi deb o'ylagan edim. Kelin fatalari, kelin salomlari, har xil zebu ziynatlari, kelgan mehmonlarni videoga olaman dedim, lekin umuman telefonimni qo'limga olishga vaqtim bo'lgani yo'q. Mehmonlarni kutaveramiz, lekin oxiri koridorda, oshxonaning yonida soat 3da qiyshayib uxlab qolman. O'zim ham даже bilmadim. Agar endi manga qaysidir kelin "Man hayit qilmoqchiman" desa, "Qo'ygin, nima qilasan hayit ayyomini, yig'ishtirgin, undan ko'ra mazza qilib eshikni qulflab uxlagin" deb maslahat beraman. Aytgancha, bu orada mehmonlarimiz orasida mani obunachilarim ham bor edi. Storiesda aytgan edim, kelinimiz hayit qiladilar, ko'rishga kelinglar deb. Qo'ymasdan o'zi ham 10 ta, 15 ta obunachim so'rashgan edi. Hammaga lokatsiya nomerlarimni berdim. Ular ham kelib, xursand bo'lib yeb ichib, kelinimni qo'llaridan choylar ichib ketishdi.